وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Aytadılar, tushimda bir metro bekatida poyezd kelishini kutayotgan edim. Shunda poyezd keldi. Aksari shahid bo'lib ketgan birodarlar ekan. Keyin men ham shu poyezdga chiqishga harakat qildim. Lekin poyezddagilar meni qo'yishmadi. Joy yo'q deb orqaga qaytarishdi. Shunda bir yaqin birodarim poyezd eshigi oldiga kelib, meni chaqirib, kel ukam, olib ketaman seni dedi. Keyin poyezdga chiqdim, poyezd yurishni boshladi. Poyezd va unda asosan shahid bo'lib ketgan birodarlaringizni ko'rayotganligiz, bu o'zi Alloh oyatda aytgan narsa va siz bu yerda kutib turganligiz, ya'ni oyatda Alloh aytgan: "Faminhum man qada nahbahu va minhum man yantazir." Ulardan ba'zilari ishini bitirib ketdi degan, ba'zilari kutyapti degan. Bekatda poyezd kutish va unda shahidlarni ko'rish shahodat poyezdi bu. Unda o'tib ketganlarni ko'ryapsiz mana. Sizga qarab ular joy yo'q deyotganligi, ya'ni nimadir amalda endi siz ularga yetolmayotganligingiz. Shuning uchun sizni chiqarishmayapti ularga. Ehtimol ixlosdir. Ehtimol ixlosdir. Ixlosizga qarang, ya'ni maqsad shahidlikdan faqat Allohni rozi qilish bo'lsin. Dunyodan qutulish shunchaki, yoki odamlarga dong'i ketgan odamga aylanish, shunaqa narsalar bo'lmasligi kerak, ya'ni niyatga qarash kerak xullas. Ammo endi o'sha birodarz keldi deb olib chiqqanligi, ehtimol o'sha birodarz aynan o'zi tanisangiz sizga nasihati bo'lar, yoki o'sha birodarni ismini bilish kerak, ismini masalaga daxli bo'lar, yoki o'sha birodar sizga shafoatchi bo'lar qiyomatda. Al muhim, inshaalloh o'sha birodarni bu narsada roli bor degani. Muhimi, chiqib olibsiz poyezdga. Inshaalloh oxiri yaxshilik. Allohu alam.